Короче, mana bu joyimiz, mana sirli joy deb mana shuni aytgandi. Hozir endi kirib ko'ramiz. Uylarga qanaqa qiziqarli narsalar bor, qo'rqinchli narsalar bor, arvoh bormi, yo'qmi? Hozir buni обязательно ko'ramiz. Sizlar videoga layklar bosib qo'yinglar. Qani, ketdik. Qaranglar, uyga qabrlar ham bor mana yerda. Ha, uyga ko'raylik uyda. Qani, ё-моё, uyda qaranglar qo'rqinchliligini, пиздец. Бля, ko'rdinglarmi, чат? Ko'rdinglarmi? Ё-моё, ko'rdinglarmi? Блядь, nima u? Bu nima edi? Mana shu yerdan bir nima qaradi-da, чат, mana bu yerdan bir nima qaradi. Блядь. Yomon qo'rqdim. Qani, kirib ko'ramiz. Qani? Ё-моё, hech kim yo'q. Hech kim yo'q u. Eshityapsizlarmi, чат? Mashina ovozi chiqyapti. Kimdir keldi. Uyda egasi emasmi? Ё-моё. Ketdik, ketdik, ketdik. O'tyapti kimdir. Yo, бля, nima bu? Kim o'ldirdi? Yo, бля, mana mashina qaranglar. Yo, бля, uy egasimi shu? Uyning egasi bor ekan. Qabrlar oldiga endi kelib otib tashladi. Qaranglar. Voy, блядь. Bizning ikkinchi qo'rqinchli joyimiz bu Kalahari bo'ladi. Buning eng chekka tomonida, daryo bo'yida qandaydir narsalar, horrorlar uchrab tur ekan, jinlar bor ekan. O'shanaqa narsalar bormi yo mish-mishmi, hozir tekshirib ko'ramiz. Ketdi. Qaranglar, uy, mana bu daryolar, qaranglar, чат, mana buni. Yomon qo'rqinchli. Boy Bermudan ko'rdinglarmi? Qanday otib ketdi uni? Egasimi, arvohmidi? Jin ekan u. Qaranglar, uyni ichida jinlar ham bor edi. Yo, бля, kemami? Kema yo'q edi-yu Free Fire'da. Yo, kimdir tushdi. Уже kimdir keldi. Qaranglar, Bu kim bu? Siz kimsiz? Блядь. Bilmadim, короче. Qurol olishimiz kerak, hozir otib tashlaymiz buni. Kim bo'lishidan ikki kishimi? Бля. Otib tashlaymiz. Ha, bo'ldi, ketdi bu. Qaranglar, qani? Nima bor ekan? Through the tulips with me. Ko'ramiz, чат. Qani, hech nima yo'q hali bu yerda. Kemalar bor ekan, блядь. Kemalar bor ekan. Бля, bu nima? Блядь, сука. Mayli, mayli, ketdik, ketdik. Ahamiyat bermaymiz bu narsalarga. Ana u yoqda ham ko'ramiz. Og'darilgan kema bor ekan. Yo, блядь. Yomon qo'rqyapman lekin, чат. Нормально qo'rqyapman. Блядь, nima edi u? Сука. Бля. Mana bu uyda nima bu? Yo, блядь, nima bu? Nima edi bu? Бля. Ё-моё, qani, otib tashlaymiz. Hech kim yo'q-ku. Hozir kimdir bor emasmi, nima edi? Qaranglar, mana edi bor edi. Yo, блядь. Nima edi ha bu? Сука. Yomon qo'rqitdi lekin bu narsa bizni. Нормально qo'rqitdi. Ana u yerda ham qo'rqinchli joyga o'xshagan uy bor ekan. U yerda ham ko'ramiz. Boyagi narsani ko'rdinglar, Bermuda ham bo'ldi, mana bu yerda ham bo'ldi. Yo, блядь, nima edi ya u? Mayli, bu yerdan tekshirib ko'ramiz. Nimalar bor ekan bu yerda ko'ramiz. Ketdik, qani, qani. Qani, hech nima yo'q-ku. Mayli. Ketdik, qani. Qani, bu yerda narsalar, xo'p, hech nima yo'q hali, hech nima yo'q bu yerda. Bu yer kimdir ovoz chiqyapti. Kimdir kelyaptimi? Блядь. Nima edi u? U yerlarga kirdik, nima? Nima bu? Бля. Сука, nima bu? Jonim neb qo'ydi-ku bu? Бля, nima edi bu? Ikki xipim qoldi. Блядь. Zona muncha tez kelyapti. Zona muncha tez kelyapti. Meni zona olib ketib qoldi. Zona tez keldi. Uy, блядь. Bu yer la'natlangan joy ekan. Bu yer o'zidan o'zi o'lib qolyapti. Bir nimalar kelyaptimi? Короче, bilmadim uni. Короче, buni hammasi hazil emas, lekin bir ikkitasi hazil. Uncha berilib ketmanglar. Xayr, salomat bo'linglar.